Assalomu alaykum kelin salom. Avvalo qodir Xudoga ming salom. Assalomu alaykum kelin salom. Odam tamom havoga salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum aziz onaxonlar, opa singillar, quda tomondan tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, Yodgor akamiz, Nilufar opamizni qadri baland qadrdonlari, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Birlaringizga kelin, birlaringizga kuyov muborak bo'lsin. Mana shunday fayzli xonadonga kuni kecha bir chiroyli bir tantanalar bilan, chiroyli karnaylatib, surnaylatib, katta to'ylar bilan iboda hayoda tengi yo'q go'zal singlimiz Sevinchxon kelin bo'lib tushdilar. Ilohim ukamiz Islomjon bilan qo'sha qarishsin. Ser farzand, ser davlat bo'lishsin. Kelinlik liboslaringiz muborak bo'lsin. Kelinlik unvonlaringiz muborak bo'lsin. Mana shu chillaxonada niyat qilamiz, Xudo xolasa kelasi yillarga onalik baxti ham nasib ro'za aylasin. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Mana kelin poshshamiz hammaga salomlarini taqdim etishni boshlab yordilar. Biz kelin salomni boshlaymiz. Ammajonlar, xolajonlar, ko'rishadigan barcha qarindosh urug'lar ko'rmanalaringiz bilan tayyor bo'lasizlar degan umiddamiz. Avvalo shu kunlarga yetkazgan yaratgan egamga shukronalar qilib, Allohga, ana undan keyin payg'ambarlarga, ana undan keyin yoshlar katta buvijonlarimizga salom qilib qo'yasiz. Kimni chaqirsak birin-ketin kelib kelinimizni salomlarini qabul qilib olasizlar. Demak, biz boshladik azizlar. Baxtli bo'ling. Alloh baxtlaringizni xayrli qilgan bo'lsin, ilohim. Baxtlaringizni bardavom qilgan bo'lsin. Ko'p yashang. Turnalarga don bergan, ummatim deb jon bergan. Salom, salom, kelin salom, payg'ambarlarga salom. Salom, salom, kelin salom, payg'ambarlarga salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Yoshlar katta buvijonlarimiz borlari, kelinglar enajonlar. Nevara kelinlar muborak bo'lsin. Kelinlarning salomlarini qabul qilib olasizlar. Marhamat buvijonlarimiz, kelinglar onajonlar. Doka ro'mol o'ragan, oxiratni o'ylagan. Salom, salom, kelin salom, enajonlarga salom. Qabul aylang buvijonlari, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Buvijonlarni yoshlarga yetishlik nasib qilsin. Duolarini oling ilohim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Bag'ri to'la nevara, shular bilan ovoram. Salom, salom, kelin salom, buvijonlarga salom. Qabul aylang enajonlari, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Ammajonlarimiz bormi? Yodgor akamizni opa singillari. Kelinglar. Ammajonmilar? Kelinglar ammajonlar. Amma keldi, hamma keldi, tog'orada gumma keldi. Jonim tushab amma keldi, ammajonlarga salom. Qabul aylang amma poshalar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Ana endi qaynonangizga salom qilib qo'yasiz. Qaynonangizni bugundan boshlab ayajon deb qabul qiling. Yelib yugurib xizmatlarida bo'ling. Xudo Xohlasa duolarini oling. Qani Nilufar opamiz, keling. O'g'lim bor deb kerilgan, havaslarga berilgan, yaxshi niyatlar tilagan qaynonasiga salom. Qabul aylang ayajoni, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Xudo xohlasa kelin emas qizdek bo'ling. Xolajonlarimizni taklif qilamiz. Kelinglar xolajonlarimiz, Nilufar opamizni opa singillari. Og'imizda gullola, hammadan go'zal xola, xolajonlarga salom. Qabul aylang xolajonlari, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Ammajonu xolajonlar kelishganida xush kelibsizlar deb kulibgina kutib oladigan bo'ling ilohim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. O'zini ko'rsang farishta, hamma ishi sarishta. Salom salom kelin salom, xolajonlarga salom. Qabul aylang xolajonlarim, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Nilufar opamning ovsinlari bormi? Ovsinlari. Ammajonlar ko'rmanalarni tashlab ketgan ekanlar, o'zlari ishlari bilan ketgan ekanlar, berib qo'yamiz. Bog'imizning anjiri, darvozamiz zanjiri. Salom salom kelin salom, ammajoniga salom. Qabul aylang ovsinjonlar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Qaynonangizni ovsinjonlariga salom qilib qo'yasiz. Ilohim. Beminnat xizmat qilayotgan yangajonlarimiz ham jonlari omon bo'lsin. Tog'ani ayollari bormi? Yangalar, kelinglar yangajonlar deb taklif qilamiz. Durrasini dol qo'ygan, o'ng yuziga xol qo'ygan, to'yda yilib yugurgan yangajonlarga salom. Qabul aylang yangajonlar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Ammajonlarimiz yetib kelishdi deyishdi. Kelinglar ammajonlar. Hurmat qilib hammadan oldin aytgan edikda sizlarni. Ko'p yashang. Ammajonlarga salom qilib qo'yasiz yana bir bor. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Salom salom kelin salom, ammajonlarga salom. Qabul aylang ammajonlar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling ilohim. Yangajonlarga salom qilib qo'yasiz yana bir bor. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Ko'ylaklari yarashgan, hamma ishda qarashgan. Salom salom kelin salom, yangajonlarga salom. Qabul aylang yangajonlar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Qaynonangizni dugonalariga salom qilib qo'yasiz. Kelinglar opajonlar. Marhamat. Ko'p yashang. Dugonalar deyishdi. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Yuzlarida xoli bor, so'zlarida boli bor. Salom salom kelin salom, opajonlarga salom. Qabul aylang opajonlar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Qo'ni qo'shnilar kelinglar. Qaynopa qayinsingillar ham bormi o'zi? Ha, qayinsingillar bor edi adashmasam. Kelinglar hozir qayinsingillar ko'rishib olishsin, keyin qo'shib qo'ni qo'shnilarga. Osmondagi oydayin, to'lib toshgan soydayin. Salom salom kelin salom, qayni singilga salom. Qabul aylang singil jonisi, sizga kelindan salom. Adashmasam bittagina ya? Ha, ikkita, bittagina. Opa singildek bo'linglar ilohim, Xudo xolasa. Mo'niqlarni siylaydigan bo'ling. Ana endi qo'ni qo'shnilar, qani marhamat. Qo'shnijonlarga salom qilib qo'yasiz. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Darvozadan qaragan, hay to'y qachon deb so'ragan. Salom salom, kelin salom, qo'shnijonlarga salom. Qabul aylang qo'shnijonlari, sizga kelindan salom. Qaysingizga taklif qilar ekanmiz? Kelinimizdan sovg'alar bor ekan, adashmasam. Keling singiljonim, yangajondan sovg'a bor ekan. Uzuylar muborak bo'lsin. Har biri qo'rg'ondayin, tug'ishgan insondayin, qo'shnilar bor jondayin, qo'shnijonlarga salom. Qabul aylang qo'shnijonlari, sizga kelindan salom. Qaysingizga taklif qilamiz? Yangajonidan sovg'a bor ekan, muborak bo'lsin. Xudo xolasa opa singildek bo'linglar. Hamma havas qilsin. Muborak bo'lsin ana. Keyingi barmoqqa to'g'ri keladi shekilli. Rahmat. Kelinglar qo'shnijonlar. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qo'shnijonlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, qo'shnijonlarga salom. Ey yashang, ha? Bormisiz qo'shnijonlar, ha? Qarsak chalib turaylik, sal kayfiyatni ko'taraylik axir, ha? Ey yashasin. Mahallalaringizga yangi kelin muborak bo'lsin. Xudo xolasa eng yaxshi kelinlardan bo'lsin. Devor osha qaragan, hay to'y qachon deb so'ragan. Salom salom, kelin salom, qo'shnijonlarga salom. Qabul aylang qo'shnijonlari, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Ostonadan qo'shnilar ko'ringanda xush kelibsizlar deb kulibgina kutib oladigan bo'ling. Ey yashang, hop. Yana kimlar? Jiyanchalar, bolajonlarga salom qilib qo'ying. Dalaga chiqib qo'y boqqan, uyga kirib gap chaqqan. Salom salom kelin salom, bolajonlarga salom. Qabul aylang jiyanchalari, sizga kelindan salom. Kelinglar bolajonlar, yangijonlar ro'molchalar, uzuklar olasizlar. Xudo xolasa chillaxonada niyat qilamiz. O'g'il qizlardan Alloh aralashtirib bersin ilohim. Kelinglar. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Oshga tushgan ilikdek, qosh ko'zlari pilikdek. Salom salom kelin salom, bolajonlarga salom. Qabul aylang jiyanchalar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Yuzlaridan o'pib qo'yinglar yangajonni yuzlaridan. Sizlarda ham katta qiz bo'linglar ilohim, umrlaringiz uzoq bo'lsin ilohim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling ilohim. Uchini o'tgan qaldirg'och, orqasi to'la qora soch. Salom salom kelin salom, bolajonlarga salom. Qabul aylang shirin qizchalar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Ana endi qaynotangiz boshchiligida to'yda xizmat qilgan akalarga, tog'alarga, qaynog'ayu qaynukalarga salom qilib qo'yasiz. Ko'p yashang, baxtli bo'ling ilohim. Qo'chqorlarni so'ydirgan, mahallani to'ydirgan. Qabul aylang qaynotasi, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, qaynotasiga salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Qaynotangizni bugundan boshlab dadajon deb qabul qiling. Xizmatlarida bo'ling, duolarini oling. Yodgor akamiz ko'rishadilarmi kelin bilan? Karmonini keng ochgan, hamma pulini sochgan. Salom salom kelin salom, qaynotasiga salom. Qabul qo'yasiz. Keling Yodgor aka, yelkalariga urib qo'ying, qizday bo'lsinlar. Kostyumlari keng kelgan, ministrga teng kelgan. Salom salom kelin salom, qaynotasiga salom. Qabul aylang dadajoni, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Yelkalariga urib qo'ying, xudo xolasa qizlik bo'lsinlar. Rahmat. Akajonlarimizga, qaynog'alarga, bobojonlarga ham salom qilib qo'yasiz. Tog'alarimizga, yangalarimiz yetkazib qo'yishadi. Ko'p yashang. Taqir tuqur poshnasi, hokimlardan oshnasi. Salom salom kelin salom, qaynog'alarga salom. Qabul aylang tog'ajonlari, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Bitta-yu bitta qayningiz borlar, qayningizga salom qilib qo'yasiz. Kech kelganlarida ovqatlarini isitib bering, kirlarini yuvib beradigan bo'ling ilohim. Ko'p yashang. Ukamizga ham yaxshi joylardan topsin xudo xolasa. Sochini yonga taragan, ha qizlar o'tsa qaragan. Salom salom kelin salom, qaynijoniga salom. Qabul aylang qaynijonisi, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Yana kimlar qoldi? Ha, ustoz Islomjonni ustoziga salom qilib qo'yarkanmiz. Keling onajon. Yuzlarida holi bor, so'zlarida boli bor. Salom salom kelin salom, ustozlariga salom. Qabul aylang onajonlar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang. Ustozga ham rahmat, joningiz omon bo'lsin ilohim. Yana kimlar qoldi? Hamma mehmonjonlarga salom qilib qo'yasiz. Qayinsingillarga yana bir bor. Ana kerak bo'lsa sovg'achalari bor ekan ana. Uchib o'tgan qaldirg'och, orqasi to'la malla soch. Salom salom kelin salom, singiljonlarga salom. Qabul aylang qayni singillar, sizga kelindan salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Hamma mehmonjonlarga salom qilib qo'yasiz. Qarindosh urug'larga salom qilib qo'yasiz. Ko'p yashang. Umringizdan baraka toping ilohim. Amma xola tog'alar, opa singil og'alar, qabul aylang qarindoshlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, mehmonjonlarga salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring ilohim. Hamma havas qiladigan baxtli oila bo'linglar. Bo'p qoldimi Nilufar opa? Hech kim qolib ketmadimi? Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Salom salom kelin salom, oshpazlarga ko'p salom. Salom salom kelin salom, choypazlarga ko'p salom. Salom salom kelin salom, hamma hammalaringizga salom. Shu qarsayni kutib qolamanda, shu qarsayni yaxshi ko'ramanda. Rahmat, rahmat. Qarsay chalgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Islomjonga kecha hammadan oldin salomlarni taqdim qilgan bo'lsalar kerak a? Ha, juda ko'p, to'ppa-to'g'ri onajon, uyaltirmaylik endi kuyov bolani ham. Baxtli bo'linglar, ko'p yashanglar. Boshqa hech kim qolib ketmadimi? Biz san'atkorlarga ham salom qilsa bo'ladimi? Ha, rahmat. Tasvirchilarga, ukalarimizga kechadan beri xizmatda bo'layotgan bo'lsa kerak. Qarsayni chalib turasizlar. Tasvirlarga olib olgan, esdalikka qoldirgan. Tasvirlarga olib olgan, esdalikka qoldirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang tasvirchilar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, Videochilarga salom. Davralarni gullatgan, yallasiga o'ynatgan. Davralarni gullatgan, yallasiga o'ynatgan. Qabullaylang san'atkorlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, marhaboxonga ko'p salom. Ya rahmat, ko'p yashang, baxtli bo'ling ilohim. Mana shu tushgan joyingizda to'p qo'yib, pala yozib, hamma havas qiladigan baxtli oilalardan bo'lishlaringizni yaratgandan so'rab qolamiz. Umringizdan baraka toping, rahmat. Endi hozir urfga kirgana kelin poshshamiz sarponlarini almashtirib chiqadilar. Kelinimizni bugun bir chaqqonlikdan sinab ko'ramiz. Yangajon, nechta qo'shiqqa chiqamiz? Demak, bitta qo'shiq, vaqt ketdi. Rahmat enajon, sog' bo'ling. Soldi ani ishqing boshima kulfat savdo. Qilding meni bir boqishlar husniga shaydo, jilva qilib ijod. Qilding meni bir boqishlar husniga shaydo, jilva qilib ijod. Ya yashangizlar, ha? Hajringda qachon bo'lsa giriftor, ishq ichra biloshak dardiga ani shahdila qildim davo, iqomat shamshod. Dardiga ani shahdila qildim davo, iqomat shamshod. Xorazmchasiga qani ketdi? Ey yashasin, qudag'iylar deb taklif qilamiz. Kelinglar bir oyoq ichiganlarni yozib, ha? Marhamat, yangalar, ovsinlar, birpas yurishib qo'yib turinglar, kelinglar, hammani raqsga taklif qilamiz, ha? Ey yashasin. Hay kelgin yorim, kelgin, oyday to'lib kel, iqbol quyoshiday porlab kulib kel. Ey yashang. Kelgin yorim, kelgin, oyday to'lib kel, iqbol quyoshiday porlab kulib kel. Ey yashasin. Ko'ngil chamaniga bahor bo'lib kel, vasling xumoriman, husning nizoriman, chertgandan ola qilgan dutoring toriman. Vasling xumoriman, husning nizoriman, chertgandan ola qilgan dutoring toriman. Qani sho'xroq, ahey ahey. Rahmat, sog' bo'ling. Ey yashasin. Hijronida o'rtaganmi sizni ishq, na kuylara solmas yigit qizni ishq. Hijronida o'rtaganmi sizni ishq, na kuylara solmas yigit qizni ishq. Hech bir oshiq sevgisiga o'xshamas, saodatda sadoqatli bizni ishq. Hech bir oshiq sevgisiga o'xshamas, ey, saodatda sadoqatli bizni ishq. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizning yonganimiz boshqacha, ikkimizning yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bolidan, xumor xumor qolganimiz boshqacha. Davraga tush, davraga tush, qanot yozib misoli qush, o'ynaganlar bo'ladi xush. Xorazmning lazgisini quyosh bilan talashadi, ko'rgan ko'zlar qamoshadi. Shu o'zimizning lazgimiz. Qani sho'xroq, ha? Ey yashasin, ko'p yashang, baxtli bo'linglar. Noz bo'ladi, harom esang yoz bo'ladi. Xorazmning lazgisini sog'insang gar jamolini, Xorazmning lazgisini, o'zimizning lazgimiz. Hoppa, ahey, ahey, ha ovsinlar, ha? Ey yashasin, ha onajon, hop. Ko'p yashang, baxtli bo'linglar. Hoppa, ahey, ahey, ha yashasin, ha? Chaluvchi zo'r chal chalay, o'ynamadan qalmasin, yaxshilab saz chal chalay. Chal chalay, chal chalay, chaluvchi zo'r chal chalay, o'ynamadan qalmasin, yaxshilab saz chal chalay. Yashang, ko'p yashang, baxtli bo'linglar. Sazandalar çalanda güzel kızlar oynasın. Sazandalar çalanda güzel kızlar oynasın. Güzel kızlar içinde, maç kızlar içinde, yiğitlerim oynasın, yiğitlerim oynasın. Çal çalasın, çal çalay, çalucu zor çal çalay, oynamadan kalmasın, yaxshilab saz çal çalay. Çal çalay, çal çalay, çalucu zor çal çalay, oynamadan kalmasın, yaxshilab saz çal çalay. Çakırlar kayana, çakırsın halasını. Çakırlar kayana, çakırsın halasını. Qarab turmasın chetda, durib qolmasin chetda. Chakirning bachasini, chakirning bachasini. Chal chalasaz, chal chalay, chaluvchi zo'r chal chalay, o'ynamadan qalmasin, yaxshilab saz chal chalay. Chal chalay, chal chalay, chaluvchi zo'r chal chalay, o'ynamadan qalmasin, yaxshilab saz chal chalay. Yashasin, ko'p yashang, baxtli bo'linglar. Qo'shiq ayting. Andijon polkiga qani ketdi? Go'zal qizlarimiz menga qaytdi yiliga, mehrini joylab diliga, Alpomish qaytdi yiliga. Yasha! Xudo xolamiz bilan Nilufar opamizni davraga taklif qilaylik. Qudachilik yillikka bo'lsin ilohim. Bir quchoqlashib qo'yinglar, ha? Ha, hey. Hey, yashasin, ha? Yurakka solib otash qarashing jaraladi. Yurakka solib otash qarashing jaraladi. Ola ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ha, ola ko'z galbardan, qora ko'z bo'y bo'y, yashang. Ah, hey. Ha? Ana yonga. Qara qoshing kamoldi, gap so'zlari yolg'on. Ay, gohida riboldi, qo'lishi jaloladi. Rahmat. Siringni aytilam g'ash, qubla o'ldirib qarash. Yurakka solib otash qarashing jaloladi. Yurakka solib otash qarashing jaloladi. Ola ko'z bo'y bo'y bo'y, ha, qora ko'z bo'y bo'y. Ola ko'z galbardan, qora ko'z bo'y bo'y. Rahmat. Hey, yashasin. Hey, hey, yashasin. Ah, hey. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Bu muhabbat sehrli, bu sevgidan rahimli. Ay, shirin shirin yoqimli, bo'lishing jaloladi. Siringni aytilam g'ash, qura o'ldirib qarash. Yurakka solib otash qarashing jaloladi. Yurakka solib otash qarashing jaloladi. Ola ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ha, ola ko'z galbardan, qora ko'z bo'y bo'y. Ola ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ola ko'z galbardan, qora ko'z bo'y bo'y. Yer rahmati. Gap bo'lishi mumkin emas. Jonlaringiz omon bo'lsin. Rahmat, rahmat. Maza qilib raqsga tushganga nima yetsin? Mana shu tinch yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shu oilani ustunlari bo'lgan erkaklarni ham jonlari omon bo'lsin. Topganlariga Alloh halolidan, barakasidan berib mana shunday yaxshi kunlarga ishlatishlik nasibi ro'za aylasin. Sizlarni o'ynatib qo'ygan uydagi akalarimni ham jonlari doim omon bo'lsin. Sog' bo'linglar. Biz qo'shiq aytdik, siz maza qilib raqsga tushdingiz. Bu arada kelin poshshamiz bir-biridan chiroyli liboslarda chiqib hamma-hammaga kelin salomlarini taqdim etib turdilar. Ilohim umringizdan baraka toping. Ukamiz bilan qo'sha qaringlar, serfarzand bo'linglar, serdavlat bo'linglar. Hamma-hammaga yoqadigan, hamma-hamma havas qiladigan baxtli oilalardan bo'lingsizlar ilohim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Mana shu salomlarni o'rgatib turgan yangajoniga ham rahmat. Sizda ham joningiz omon bo'lsin. To'ylar qilganlaringizda kelin kuyov birdek xizmatda bo'lsinlar. Kelinglar qo'shnijonlarimizni yana bir bor salom qilib qo'yasiz. Kechikkanlarga shtrafnoy raqsga tushib berasizlar. Sog' bo'linglar ilohim qo'shnilarga. Darvozadan qaragan, hay to'y qachon deb so'ragan. Darvozadan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabullaylang qo'shnijonlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, qo'shni jonlarga salom. Kelin salom yor yor, qabul aylang tog'ajonlar, sizga kelindan salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang bo'lajonlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, bo'lajonlarga salom. Shu uyning yori do'sti, hech qolmasin kam ko'sti. Shu uyning yori do'sti, hech qolmasin kam ko'sti. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang tog'ajonlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, bo'lajonlarga salom. Salom salom kelin salom. Yana bir bor hamma hammalaringizga salom. Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar. Ko'p yashang kelin, baxtli bo'ling ilohim. Xudo xolasa mana shu yurtni qayin yurt deb qabul qilib, qayin yurtni duolarini oladigan, xizmatlarida bo'ladigan insonlar bo'ling. Shu fursatdan foydalanib, kelayotgan eng ulug' ayyomlarimiz Qurbon hayiti bilan barcha barchangizni tabriklaymiz, qutlaymiz. Mana hozir kelgan paytim Yodgor akaga aytdim. Yodgor aka, qanday yaxshi ko'rarkansiz opamni dedim. Qurbon hayitiga kelinni sovg'a qildilar. Xudo xolasa kelasi yillarga beshiklarni sovg'a qilishsin, ha, Xudo xolasa. Xudo xolamiz qo'shaloq beshiklarni ko'tarib, qarindosh urug'lar bilan karnaylatib, surnaylatib beshiklar olib keling. Beshik to'ylarida ham qatorlaringizdan xato bo'lmay, bag'ri butunlikda ko'rishlik nasibi ro'za aylasin. Kelasi Qurbon hayitlarga ham to'rko'z tuvallikda, bag'ri butunlikda, tinchlik, xotirjamlikda, iymon butunligida yetishlik hamma hammamizga nasibi ro'za aylasin. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Endi xudo xolalarimiz tashqarida bo'lib qoldi, ichkariga taklif qilamiz. Shuning uchun bir buvijonlarimizdan duo olsak, ma'qulmi? Zero kelin tushgan uyni chillaxona deymiz. Chillaxona, murodxona. Mana shu murodxonada aytilgan barcha duolar ijobat bo'lsin inshaalloh. Buvijonlarimizdan bitta duo olamizda, hamma hammani ichkariga taklif qilamiz. Marhamat. To'y to'yga ulasin, to'y g'aznaga ulasin, borishli bo'lsin, kelishli bo'lsin, izzatli bo'lsin, hurmatli bo'lsin. Qo'shqonlarni qo'sha qarisin, baxtli, davlatli bo'lsin. Kuyovim bilan mana singlim qo'shqondan qo'sha qarisin. Nimaki niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Topganlari to'ylarga buyursin. Yanagi to'ylarni yana ko'rsin. Endigi yil shu vaqtda qudalarim beshik to'ylar olib kelsin. Boshlari to'ydan chiqmasin. Shu yerda o'tirgan hammaning to'ylari boshdan chiqmay, duo qilganlarning uylarida hamisha to'ylar bo'lsin. Nima deyman boshqa? Amin. Hamma to'y to'yga. Rahmat enajon. Keling, duolar qo'shaloq bo'lsin. Keling onajon, siz ham chiroyli qilib bir duo qilib qo'ying. Marhamat, keling. Nevara kelinim bo'ladi. Xudo xohlasa shu xudolar borishli, kelishli bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu Islomjonimning kelinchagi ikkovi qo'sha qarisin. Xudo qudag'lar borishli, kelishli bo'lsin. Hamisha shu yerda o'tirganlar, qo'lini ko'tarib turganlarning hammasi ham mana shunday yaxshi kunlarni nasib etsin hammaga. Men rosa xursandman. Birinchi nevara to'yim uncha gapirmayman. Hammalaring rahmat kelganlaringizga. Mana shular qo'sha qarib yaxshi yashab ketsa, bizlar shu duoda o'tiramiz. Ha, amin. Hayajondan shunday bo'ldi. Ichingizda, dilingizda bilamiz tilaklar juda ham ko'p. Ilohim Alloh dilimizdagi, tilimizdagi eng yaxshi niyatlarga yetkazsin ilohim. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Mana shu yerda aytilgan duolar ijobat bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hamma topganlarimizni Alloh halolidan bersin ilohim. Yoshlar baxtli bo'linglar, qo'sha qaranglar. Endi kezi kelganda aytamiz, Boriga shukr qilib, yo'g'iga sabr qilsanglar, xo'p bo'ladi, bilmay qopman, kechirasiz deb Xudo xolasa hammani tabassum bilan yengsanglar, Xudo xolasa hayot sizlarniki. Chiroyli hayot qurasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa Nilufar opa, qaynanalikda ham juda o'xshatasiz Xudo xolasa. O'zingiz hali kelindek bo'lib turibsiz, ko'z tegmasin. Birgalikda sekin astalik bilan singib ketishida ikkala tomon ham birday yordam qilasizlar Xudo xolasa. Hamisha mana shu xonadonda yaxshiliklar bo'lsin. Bizni qilgan xizmatimizdan rozi bo'linglar. Xudo xolasa beshik to'ylarda sog'lik omonlikda ko'rishguncha omon bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar. Yana yor-yorlar sadosi ostida kelin poshshamizni go'shangalariga kuzatib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, rahmat. Assalomu alaykum Yodgor Rasulov obunachilari. Mana 2-3 kundan beri Yodgor aka xonadonida katta to'y, xursandchilik. O'g'illari Islomjonga kelin olib keldik, Sevinchoy. Biz mana bugun kelin salom marosimini hozirgina tugatib studiyaga kirdik. Shu fursatdan foydalanib Yodgor aka oilangizga chin dildan to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yoshlar baxtli bo'lishsin. Islomjon ukamizga chin dildan baxt tilaymiz. Baxtli, saodatli bo'lib, Xudo xolasa doim mana shu farzandlaringizni baxtidan xursand bo'lib yurasiz. Tabriklaymiz. To'y juda ham chiroyli bo'ldi. Kuzatinglar, kanaldan uzoqlashmanglar. Sog' bo'linglar. Azizlar, Yodgor akamizning xonadonida to'ylar ko'paysin. Tomog'imni og'rib qolishiga sabab kecha to'yda mazza qilib baqirib o'ynaganmiz aka. Shu kelinni mana shu Islom ukamizning kamolini ko'ring. Yangam bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Uzoqlashmanglar bizdan. Sog' bo'linglar. Xabar bo'lsa ketsin. Baxtli bo'lishsin. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar.